YouTube'dan ko'rasizlarda buni. Bismillahirrohmanirrohim. Qori bola qarab turing. Ha. Endi voy. Mana shu yerda qolib ketibdi-da. Bu yaxshi odam-da juda. Ha, yashang, baraka. Lekin bu qarang bu. O'qilarni o'qilar ekan, o'tiringlar, yurmanglar, salovatga qo'shilinglar. Oxirat bir savob beradi. Bir xilgisi yurib ketyapti, bir xilgisi aqa-paqa. Zarur bo'lsa, yengillab borib, tahoratlanib borib. Kechanda hovlida ham mavlud o'qildi. Odam aqa-paqa yuribdi. Bo'lmaydi u, gunohga botasizlar. Eshitib turib quloq solmaslar, ixlos qilmaslar. Shunga bu salovat salomni har bittasi o'zidan savob Alloh taolo Qur'onlarni o'qilayotgan mavlud shariflarni beriya qabul aylab, xato nuqsonlar bo'lsa o'zing kechirib, yurtimizni tinch, hayotimizni farovon qilib, osmondan yerdan kelayotgan har xil balodan o'zing asrab, didorini musharraf qilib, o'zingdan o'zgaga muhtoj qilma. Allohu akbar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Qul huvallohu ahad. Allohu samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrohmanirrohim. Qul huvallohu ahad. Allohu samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrohmanirrohim. Qul huvallohu ahad. Allohu samad.